Davlat! Obbo, uyyabisinda ish qilib. Kim? Ye? Ha, Asilbek. Shomdan keyin ko'chaga chiqmaychi eding sen? Ya mayli, qo'yaver, qo'yaver. Ha, nima bo'ldi? Shu desang, uyimni qimorga yutqizib qo'ydim. O'shanga sanikiga ozroq yashab tursam deyotgandim. Qimorga uyni yutqazib yuboribsan, haydab yuborishganiga shukur qilavergin. Men bo'lsam o'ldirib yuboraydim. Ya mayli, ko'nglingga olma, kiraver, kir. I, ko'tarish olmaysan? Mana shu narsang ham boshqa yana nima narsang bor? Yo, bana Bobomurod. This is the end. To'g'risini ayt, necha kishi bo'lib kelyapsizlar? Aniq bir o'zing emasda lekin. Bir o'zim kelolman, 3-4 yil qolamanda, shunga hamma narsalarimni olib keluvdim. Yeddanu, 3-4 yil deysanmi? Ya, men uzog'i bir kun qolasan deb o'yladim. How could I ever know you when everything I Mana bu yerdagi bir kamas narsani kim olib ketadi? Xafa bo'laverma o'rtog'imga o'xshab. Ke. Uyingga televizor yo'q. Odam yomon zerikib ketdi. Aytsam, o'zim bilan olib keladim. Shu ham qimorga kirib ketdi. A, saniki, maniki bormi? Birdan olib kelavermabsan o'sha televizorni. Ha, mayli, qo'yavering, qo'yavering. O'zingga nima qilyapsiz o'zi? Ovqat ham qilib berishim kerakmi senga? A, birdan uyni kadastr ham qilib berarman balkim. How could I ever know you when everything lies in disguise? Yana xafa bo'ldim bu. Endi bunisi oshib tushdi lekin. Dovchi yegim kelyapti. Hozir man dovcha olib kelaman-da senga. O'ynay keldi, o'ynay keldi, otila, otila. Asilbek, tur o'rningdan. Yana o'sha PUBG'ni o'ynab turibsanmi? Ye. Ot, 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 ot. Ye. A, gemor, yo'qmisan? Men kelganimdan xabaring bormi? Nima deysan menga? A, qo'chqorga ovqat berish kerak. Men kirsam shoxlaydi. Mani shoxlamaydimi u? Ya, sen man удар larimdan keyin qotib ketgansan sen. Ye, tur o'rningdan. Bormayman man, telefon o'ynayman. Katta bo'lsang 11 oylik kattasan u. Akangga gap qaytarma. Ye, tur o'rningdan bor. Ye. Ye. Nima qilyapsan? Trend qilyotgandim, aka. Yig'ishtir trendlaringni. Chiq undan ko'ra tez-tez. Asilbek. Ye. Asilbek, qaqqa yo'q bo'ldi, be birdan. Ha, nima deysan? Metrda ushlab o'lchash kerak mana. Har doim man ushlab turaveramanmi? Be, man ham o'lchay. Ye. Man o'lcha, o'lchaman. Ucha qo'y uni, ucha to'g'ri. O'rgatma menga, o'rgatma qayerga qo'yish kerak. E, ushoqqa qo'yiladimi? Sen meni tepadigan bo'ldingmi hali? To'xtab tur-da sen. Akangni uradigan bo'lding. Iflos. Akasiga qo'l ko'tardi ya. Shu dadam ham 1 yil emas, bir 3-4 yil tanaffus qilsa edilar. Kuchi yetmasmidi balki?